Assalomu alaykum hurmatli marhamatliklar, hurmatli Klapte jamoasi kanali tomoshabinlari, hurmatli tomoshabin. Do'stlar, sizlarga ajoyib yangilikni aytib qo'ymoqchimiz. Biz hozirda Marhamat tumani markazidagi eng katta bog', Buyuk Maskanda, ya'ni Maysa parkda turibmiz. Bu yerda siz muxlislar uchun, siz marhamatliklar uchun ajoyib yangiliklar bo'lyapti. Ya'ni har haftaning dam olish kunlari, shanba, yakshanba kunlari ko'ngilochar konsert dasturlarimiz bo'lib o'tadi. Hammalarga taklif qilamiz. Mana bundan oldingi videolarimizni ham o'tgan safar konsertlarni syomka qilib qo'yganmiz. Bemalol yaqin do'stlar bilan, oila bilan, mahalla go'y bilan, farzandlar bilan dam olgani Buyuk Maskanga tashrif buyurishingiz mumkin. Mana shu yerda ko'ngilochar dasturlar, qo'shiqlar, o'yinlar, qolaversa bolajonlarimiz uchun sharoitlarni zo'rlar mana shu yerda. Hammalarni kutamiz. O'zimiz ham mana shu yerda xizmatda bo'lamiz. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli marhamat ahli. Sizlarni Buyuk Maskanga yana bir bor taklif qilaman. Mana shu hafta 11-12 kunlari bo'lib o'tadigan konsert dasturlarimizga, show dasturlarimizga barchalarni taklif qilaman. Sizlarni xizmatingizda yana bir bor men Farangiz xonim.